Assalomu alaykum. Qadrli muxlislar, tomoshabinlar. O'quv markazimizda tez orada katta bir yangilik qilyapmiz. Ya'niki qo'shimcha kurslarni tashkillashtiryapmiz. Asosan konstruksiyaga qaratilgani uchun e'tiborimiz konstruksiya bo'yicha asosiy kurslarimizni kengaytiryapmiz. Ya'ni kengaytirganda qanday holatda bizda sizlarga ma'lumki, konstruktorlar uchun AutoCAD kursimiz mavjud va konstruksiyani loyihalash kurslarimiz mavjud. Endigi kunda biz konstruksiyalarni, ya'ni bino va inshootlarni konstruksiyalarini loyihalashda ularni hisob-kitob qilish, ya'ni rashud bo'yicha yangi bitta kurs ochib, yangi guruhga start bermoqchimiz. Ya'ni yangi guruhga start berdik desak ham bo'ladi. Bundan tashqari, mashina sozlik, ishlab chiqarish, ya'ni ishlab chiqarish deganda bino inshootlarni metal konstruksiyalarini, mashinalar detallarini ishlab chiqarishdagi loyihalash, ya'ni bu ham konstruksiyaga hisoblanadi. Shu bo'yicha ham bitta alohida guruh tashkillashtirish niyatimiz bor. Xudo xolasa, bu sohani ham mutaxassisini olib kelib, shu mutaxassis bilan intervyu qilamiz, to'g'ridan-to'g'ri jonli efir qilamiz, savollaringiz bo'lsa javob berib boramiz. Mutaxassislarni chaqiramiz, mutaxassislarni. Va bundan tashqari yana qo'shimcha kurslarni yo'lga qo'yish niyatimiz bor. Bizni kuzatib boring. Albatta, biz sizni ilm olishingizda, konstruksiya sohasini o'rganishingizda qo'ldan kelgancha barcha sharoitlar taqdim etamiz. Hammaga rahmat. O'z ustingizda ishlang, ilm olishdan to'xtamang.